Assalomu alaykum qadrli do'stlar. Sizlar bilan birga Olapar TV kanalida uchrashib turganimizdan juda ham xursandman. Bugungi videomiz itga kut komandasini o'rgatish haqida bo'ladi. Bu komandani oldinam ikkinchi videom. Bu YouTube kanalimda ikkinchi video qo'yganman. Ko'rishingiz mumkin, o'z tepada ssilkasi chiqadi. Xo'sh, bu komanda ne örgütken paytım, Sara'nı endi tarbiyelatken paytım edi. Yani endi Sara'nı örgütüyotken paytlarım edi. Sizler ham xuddi shunday örgütasizlar hali. Kut komandasını berganimda Sara o'rnidan turib ketib qolgan joylari ham bor edi. O'sha yerda ba'zilar yozgan edi, itga komanda bergan paytimiz it joydan turmasligi kerak, bir joyda to'xtashi kerak. Xo'p, to'g'ri, u yerda ham to'g'ri aytilgan. Bir joyda to'xtash kerak, lekin itni endi boshlayotgan paytingiz itga birdan nima qilishingiz kerak emas. U internetda ko'rsatganlardek itingiz bir joyda qotib kutib o'tirmaydi. O'shaning uchun hozir mana shu Saraga o'rgatib mana shu darajaga olib keldik, chtob Saraga o'tir zi komandasini berganimizda bir joyda to'xtab traytikon qilib, hozir buni sizlarga ko'rsatib beraman. Saraga o'zi jdi komandasini beramiz va Sara qarab o'tiradi. Sara, jdi. Yani jdi deganimizda itimiz xuddi shunday kutib turishi kerak. Yana bir marta. Jdi. Xohlasangiz yonidan aylanishingiz mumkin. Xohlasangiz ketib qolishingiz mumkin. Xohlasangiz yana qaytib kelishingiz mumkin. Sara bir xil jdi. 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 Jdi Sara bir xil turish kerak hozir. Nimaga joydan turdi? Bu otini olganimda meni chaqiryapti deb joydan turdi. Men sizlarga tushuntirmoqchi edim, lekin bu o'zimda meni xatoyim bo'ldi. Joydan turishim. Sizlar ham xuddi shunday itingizni o'rgatishingiz mumkin, lekin nima deydi? Boshida bunaqa hech qachon bunaqa bo'lmaydi. Itingiz boshida o'rgatyapsiz, itingiz 100% sizga kutib turmaydi. Ya'ni bu terpeniya deydi, 5 sekund, 10 sekund, 15 sekunddan boshlab hammasi bir lesnitsaga chiqayotganingizda qanday lesnitsaga asta-asta chiqasiz-ku, bunga ham xuddi shunaqa. Birdan tepasiga chiqa olmaysiz. O'shaning uchun birinchi sidetdan keyin 5 sekund udirjaniya, 10 sekund keyin jdat. Keyin jdi komandasini bergandan keyin 20 sekund, 30 sekund keyin chetroqqa borasiz. Orqangizdan bormaslik kerak. Agarda ortingizdan bormoqchi bo'lsa, ustiga kelib yana qayerda turgan bo'lsa, o'sha yerga o'tirgizib kut komandasini berishingiz kerak bo'ladi. Jdi. Jdi. Hozir sizlarga yana ko'rsatib beraman. Saraga jdi komandasini berdik.
yonidan u tomonga bu tomonga oldidan o'taman orqamni ketaman yana qaytib kelaman bir xil joyda kutib turadi joydan turmasdan zi bu komandada yotishim mumkin nimaga deganda bizlar Jizi komandasını verdik. Yani kutup tur bu özüge kolay pozada kutup turuşu mümkün de ki joydan ketip konuşu gerek emez. Sen böyle sarı hazır konuda dörlüğü sababli yürüyeceğim. Azroq qiyinlashib qolgan qorni ham katta bo'lib qolgan. Sizlar ham xuddi mana shu tartibda o'rgatishlaringiz mumkin. Video tagiga nimani qo'yaman? Ssilkani qo'yaman. Stop sarani qanday bu nimaga o'rgatganligimni. Qanday o'rgatganligimni o'sha yerda yana ko'rib, yanada to'liqroq ma'lumot olishingiz mumkin. Video yoqqan bo'lsa like va podpiska bosib qo'yish esingizdan chiqmasin. Amaga omad, amaga xayr.